Assalomu alaykum. Bizga bir-biridan bebaho ne'matlarni taqdim etib, oltin kuzning so'nggi oyi ham tugab bormoqda. Shukrlar bo'lsin, yurtimizda doimgidek tinchlik va osuda hayot hukmron. Albatta, ana shu ulug' ne'mat ortida qurolli kuchlarimizda xizmat qilayotgan mart va oliy janob insonlarning xizmati katta. Efirda esa yurt posbonlari haqida hikoya qiluvchi vatanparvar ko'rsatuvi. Qo'shinlarning jangovar shaylik darajasini takomillashtirish, har qanday vaziyatlarda yuklatilgan vazifalarni tezkor va samarali bajarish qobiliyatiga ega harbiy xizmatchilarni tayyorlash masalalariga bugun alohida e'tibor qaratilyapti. Mudofaa vazirligi Chimyon tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazining Saridala o'quv bazasi ana shu maqsadlarga xizmat qiladi. Hozirgi lavhamizda butunlay zamonaviy ko'rinish kasb etgan o'quv bazasi hamda sohadagi yangilik xususida hikoya qilinadi. Tog' yon bag'rida barpo etilgan mazkur zamonaviy bino va inshootlar endilikda harbiy xizmatchilarning tog' sharoitida harakatlanish, jangovar tayyorgarligini mustahkamlash bo'yicha kasbiy bilim va malaka shakllanadigan maskanga aylandi. Qisqa vaqt ichida kapital ta'mirlanib, qayta rekonstruksiya qilingan Mudofaa vazirligi Chimyon tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazining Saridala o'quv bazasi o'zining mazmun mohiyatiga ko'ra sohadagi istiqomatlarning uzviy davomi sanaladi. Qurolli kuchlarimiz oliy bosh qo'mondoni tomonidan belgilab berilgan ustuvor vazifalarga asosan milliy armiyamizning jangovar salohiyatini oshirishga yo'naltirilgan alohida dastur bugun amaliyotga tatbiq etilgan. Unga ko'ra, navbatdagi bosqichda har bir bo'linmaning jangovar shayligini hamda xizmat samaradorligini oshirish va buning uchun eng chekka hududlarda ham qulay sharoit yaratilmoqda. Ta'kidlash kerakki, bu yerda jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik yo'nalishlari bo'yicha 10 yaqin o'quv xonalari zamon talablariga mos ravishda o'quv moddiy baza bilan to'liq jihozlangan. Shaxsiy tarkibni vaqtdan mashg'ulotga borib, mashg'ulotda o'z vaqtida kelib ovqatlanishi, o'z vaqtida dam olishi, o'z vaqtida madaniy hordiq chiqarish uchun qulay joyda joylashgan. Harbiy xizmatchilarimiz shu markazda o'zlarining boshlang'ich tog' tayyorgarlik fanidan o'zlarini bilim va ko'nikmalarini oshiradilar. Albatta, shaxsiy tarkibning dastlabki amaliy ko'nikmalarini shakllantirish uchun mazkur baza hududida sun'iy qoyaga ega bo'lgan maxsus tog' tayyorgarligi o'quv joyi hamda sun'iy to'siqlardan o'tish o'quv nuqtalari ham barpo etilgan. Suniy tog' deb atasak ham bo'ladi, chunki sikladromda tabiiy toqqa chiqishga harakat qiladigan harbiy xizmatchilar yoki ilk bor kelgan harbiy xizmatchilar ushbu suniy tog'da chiqib shug'ullanib, o'z bilim va ko'nikmalarini oshirib borishadi. Keyinchalik tabiiy tog'larda qiynalmasdan boshqarib oladi. Qiyin ekan, to'xta, ozgina dam oling. Tog' relifida mardona og'ir harakat qilish uchun esa albatta jiddiy tayyorgarlik kerak. Markazda mavjud ushbu 3 murakkablikdagi skalodrom ham aynan shu maqsadga xizmat qiladi. Assalomu alaykum. Siz qanday vazifa bajardingiz? Bizlar hozir bu yerda tog' tayyor daryolardan kechib o'tish mashg'ulotini bajaryapmiz. Bu mashg'ulot bizga daryodan harakatlanish, daryodan kechib o'tishlarni osonlashtirish maqsadida bajariladi. Mashg'ulotlarda qancha qiyinchilik bo'lsa, jangovar vaziyatlarda shuncha oson bo'ladi. Bu nuqtamiz harbiy xizmatchilarning tog' daryolaridan o'tish usullarini bitta turi. Harbiy xizmatchilar kelib, tog' daryolarda o'zini jismonan tayyorgarligini hamda ruhiy tayyorgarligini oshirish maqsadida buni tashkil etiladi. Bundan tashqari, qoyadan tushish usullari, qoyaga ko'tarilish usullari hamda taktik harakatlarni amalga oshirish, ya'ni otish o'quv nuqtalarimiz bor. Bularning barchasi tog' tayyorgarligini mustahkamlash maqsadida barpo etilgan. Tabiiy tog' sharoitida o'tkaziladigan har bir mashg'ulotlar o'g'lonlarni nazariy bilimlarini amalda sinovdan o'tkazib, har tomonlama toblaydi. E'tiborlisi, o'tkazilayotgan mashqlarning real sharoit va vaziyatlarda tashkil etilishi natijasida har bir harbiy xizmatchining individual tayyorgarligi mustahkamlanadi. Ushbu o'quv bazamizda harbiy alpinizm,
taktika, otish tayyorgarligi, aloqa tayyorgarligi, tibbiy tayyorgarlik va tog'da jismoniy tayyorgarlik bo'yicha intensiv ravishda qishki va yozgi o'quv kurslarida mashg'ulotlar tashkillashtiriladi. Harbiy xizmatchilarimiz o'zining tog'da harakatlanish bo'yicha boshlang'ich bilim va ko'nikmalarini yanada oshirib, takomillashtirib boradi. Namoyish etilgan ko'rgazmali mashg'ulotlar davomida yurt himoyachilari baland tog' sharoitida turli murakkab mashqlarni bajarib, yuqori jangovar tayyorgarlik va mahoratga ega ekanliklarini namoyon etishdi. Mudofaa vazirligi Chimyon tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazida tog' ishg'ol guruhlari uchun o'quv kursining ochilish marosimida ta'kidlangandek, bugungi kunda milliy armiyamiz qudrati va salohiyati mustahkamlanib, vatanimiz himoyachilarining jangovar shayligi muntazam oshib borayotgani, zamonaviy harbiy infratuzilma hamda o'quv moddiy baza shakllangani sohada amalga oshirilayotgan islohotlarning samarasi ekanligi e'tirof etildi. Shu kuni bir guruh ilg'or harbiy xizmatchilar faxrli yorliq va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Chimyon tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazida harbiy xizmatchilarning bilim va mahoratini oshirishga innovatsion yondashish, moddiy texnika bazasini modernizatsiya qilish masalalari ham hal etilgan. Mazkur o'quv kurslari yurt o'g'lonlarining tog' tayyorgarligi bo'yicha amaliy ko'nikma va professional mahoratini yuksaltirishga xizmat qiladi. Mashqlar jarayonida qiyinchiliklarga qaramay, chiniqsa, toblansa, natija ham kutilgandek bo'ladi. Qo'shinlar jangovar xizmat sharoitlarini zamonaviylashtirish barobarida harbiy xizmatchilarning jangovar tayyorgarlik tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa, o'qotar qurollardan foydalanishning yangi va eng samarali usul va uslublari amaliyotga joriy etilmoqda. Chirchiq dala o'quv maydonida o'tkazilgan ko'rgazmali mashqlarda qurollarni tezkor almashtirish va otish nuqtalarini o'zgartirgan holda turli uzoqlikdagi nishonlarni yakson qilish usullari namoyish etildi. Bu kabi mashqlar harbiy xizmatchilarni noqulay sharoitda tez va to'g'ri qaror qabul qilish, ikki qo'lda ham otish texnikasini shakllantirish, qolaversa, xalqaro armiya o'yinlariga tayyorlash uchun xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Endi esa e'tiboringizga Janubi G'arbiy maxsus harbiy okrugida men g'olib shiori ostida o'tkazilayotgan eng ilg'or jangovar zvod ko'rik tanlovidan tayyorlangan lavhani taqdim etamiz. Aytish kerakki, bir necha kun davom etgan mazkur bellashuvlar o'z kasbining professionallarini kashf etish imkonini berdi. Jarayonlarni kuzatib, o'zingiz ham bunga amin bo'lishingiz mumkin. Eng ilg'or jangovar zvod ko'rik tanlovi qo'shinlarimizda xizmat qilayotgan yurt o'g'lonlari orasidan chinakam mahorat egalarini, o'z kasbining haqiqiy ustalarini aniqlash, bir so'z bilan aytganda o'zini namoyon etish, iqtidor egalarini kashf etish imkonini berayotgani bilan ham ahamiyatli bo'lmoqda. Janubi G'arbiy maxsus harbiy okrugida o'tgan musobaqaning yakuniy bosqichi saf ko'rigi bilan boshlandi. Zero bu ham jangovar shaylikning muhim qismlaridan biri. Unda yurt o'g'lonlarining tegishli hujjatlari, biriktirilgan qurol aslahalari va safar anjomlari ko'zdan kechirildi. Test imtihonlarida ishtirokchilarning mutaxassislik bo'yicha nazariy bilimlari sinovdan o'tgan bo'lsa, qisqa va uzoq masofaga yugurish borasidagi shartlarda yigitlarning jismoniy imkoniyatlariga baho berildi. Qurollangan tuzilmalari O'zbekiston Respublikasi davlat chegaralarini buzib o'tib, o'zlarining g'arazli maqsadlarini amalga oshirish maqsadida harakatlanmoqda. Dushman hujum qilganda ularning hujumi qaytarilsin va asosiy kuchlarni jangovar tarzga yoyilishi ta'minlab berilsin. Mashinalarga Tanlovning keyingi shartlari ham qizg'in bahslarga boy tarzda kechdi. Xususan harbiy xizmatchilarning shartli dushman pistirmadan hujum tashkil etganda uni bartaraf etish borasidagi harakatlari ham sinovdan o'tkazildi. Ta'kidlash joizki, har bir ishtirokchi bellashuvlarda bor kuch va imkoniyatlarini ishga solib, o'z jamoasiga kerakli balni taqdim etishga harakat qilib bordi. Biroq bu oson emas, chunki bu maydonda ko'p yillik tajribaga ega, mahorat va malakali jangovar toblangan o'g'lonlar kurash olib bormoqda. Bu shartlarni ado etish davomida ham yaqqol namoyon bo'ldi.
Aytish joiz ki, mazkur musobaqalar harbiy xizmatchilarni har tomonlama toblashga, mahoratlarini oshirishga xizmat qilib, saralar ichidan eng sara mutaxassislarni aniqlash imkonini bermoqda. Eslatib o'tamiz, g'olib jamoalar Mudofaa vazirligi miqyosida bo'lib o'tadigan musobaqada ishtirok etib, o'z imkoniyatlarini sinovdan o'tkazadi. Qo'shinlarimizda jangovar tayyorgarlik sifatini oshirish bo'yicha o'quv mashg'ulotlari uzluksiz ravishda olib borilyapti. Sharqiy harbiy okrugda desantchilar hamda merganlar bilan o'tkazilgan o'quvlar ham harbiy xizmatchilarning jangovar taktik tayyorgarlik bo'yicha egallagan bilimlarini yanada mustahkamlashga xizmat qildi. Sharafli kasbga mehr qo'ygan vatanni himoya qilishni o'z oldiga maqsad qilgan harbiy xizmatchilardan matonat, fidoilik, mardlik va sadoqat, kuchli iroda, shijoat talab etiladi. Sharqiy harbiy okrugidagi desantchilar harbiy qism shaxsiy tarkibi bilan o'tkazilgan amaliy mashg'ulotlarda ham bu jihatlar o'z isbotini topdi. Diqqat, og'a. Ma'lumki, jismoniy mashqlar jangovar tayyorgarlikning ajralmas qismi. Shu bois vatan posbonlari bilan muntazam tarzda sportning turli yo'nalishlarida mashg'ulotlar olib boriladi. Bu esa o'z navbatida harbiy xizmatchilarning tezkorligini, chaqqonligini, aniq harakat qilish kabi muhim sifatlarni mustahkamlashda muhim o'rin tutadi. Saf tayyorgarlik elementlarini bajarish, taktik harakatlarni olib borish, jang maydonida yaralangan bemorga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, ommaviy qirg'in qurollardan himoyalanish kiyimini tezkor, to'g'ri va aniq kiyish. Tashqaridan qaraganda bu vazifalar oddiy va oson ko'rinadi, biroq jarayonlarda qatnashgan ishtirokchigina bu topshiriqlarni ado etish uchun alohida tayyorgarlik ko'rgan, bundan tashqari kuchli iroda, jasorat, matonat sohibi bo'lish kerakligini anglab yetadi. Desantchilar parashutini taxlash vaqtida biror bir bosqichni nazardan chetda qoldirmasdan belgilangan tartib bo'yicha sozlab, zaruriy vositalarni joy-joyiga keltirishi shart. Chunki bu jarayonlar o'ta muhim bo'lib, harbiy xizmatchidan alohida sinchkovlik va shu bilan birga diqqatli bo'lishni talab etadi. O'quvlar davomida yigitlarning ayni vazifalarni ado etish ko'nikmalariga ham baho berildi. Dar haqiqat, desantchi yuqori jangovar shaylikka ega bo'lishi bilan birga zirak va tezkor qaror qabul qilish qobiliyatini rivojlantirib kelgan bo'lishi shart. Gap shundaki, mashg'ulotlarning amaliy qismida yurt o'g'lonlari gardaniga bir-biridan murakkab vazifalarni bajarish topshirig'i yuklatildi. Xususan yigitlar harakatlanish murakkab bo'lgan ruhiy yo'lakdan o'tish, minani o'rnatish, o'qotar qurollardan belgilangan nishonlarni yakson etish orqali o'zlarining yuqori jangovar shaylikka ega ekanliklarini amalda yana bir bor isbotladilar. Bir so'z bilan aytganda, mazkur mashg'ulotlar o'g'lonlar uchun yana bir muhim bosqichni amaliyotga sinab ko'rish imkonini berdi. Albatta, bu harakatlar zamirida bir maqsad mujassam. U ham bo'lsa, xalqimiz, vatanimiz tinchligini ko'z qorachig'ida asrab avaylash hamda uni himoya qilishdan iborat. Harbiy qismlarda o'tkazilayotgan turli o'quv mashg'ulotlari, musobaqalardan ko'zlangan maqsad vatan himoyachilarining kasbiy malaka va ko'nikmalarini oshirish orqali jangovar shaylikni yanada mustahkamlash. Galdagi lavhamizda ham Mudofaa vazirligiga qarashli harbiy qism va muassasalarda olib borilgan ana shunday tayyorgarlik tadbirlari xususida so'z boradi. Harbiy xizmatchilarning bilim va ko'nikmalarini mustahkamlash hamda jangovar shaylikini oshirishda dala o'quv maydonlarida olib borilayotgan mashg'ulotlar muhim ahamiyat kasb etadi. Ayni shu maqsadda Sharqiy harbiy okrug qo'shinlari harbiy xizmatchilari erta tongdan berilgan tezkor signal asosida Qurumsaroy dala o'quv maydoni tomon harakatlandi. Yo'l davomida turli to'siqlarni yengib o'tib manzilga yetib kelgan o'g'lonlar qo'riqlovni tashkil etib, tezkorlik bilan joylashuv joylarini tikladi. Yuqori qo'mondonlik tomonidan navbatdagi vazifa berilgunga qadar qo'riqlov va kuzatuv ishlari tunda ham davom etdi. Shaxsiy tarkibga topshiriq kelib tushdi. Unga ko'ra yurt o'g'lonlari shartli dushmanning yo'nalishini aniqlab, qulay pozitsiyalarni egalladi. Bir vaqtning o'zida harbiy texnikalarda harakatlanayotgan yurt posbonlari mohirlik bilan dushman egallagan hududni batamom yakson qildi.
kuzatganingizdek vazifa a'lo darajada bajarildi. Bunday o'quv mashg'ulotlar yurt posbonlarining jangovar salohiyatini yanada mustahkamlaydi. Mudofaa vazirligi miqyosida o'tkazib kelinayotgan eng ilg'or harbiy okrug qo'mondonlik punkti ko'rik tanlovi Janubiy G'arbiy maxsus harbiy okrugida ham yuqori saviyada tashkil etildi. Dastlab okrug soha mutaxassislarining nazariy bilimlari sinovdan o'tkazildi. Erta tongda okrug shaxsiy tarkibiga berilgan yig'in signal asosida harakatlar boshlab yuborildi. Har qanday holatda texnikalarning soz bo'lishi muhim rol o'ynaydi. Shu sababli harbiy texnikalarning shaylik holati tekshirilgach, belgilangan marsh sari harakat boshlandi. Dala sharoitida qo'mondonlik punkti tiklash va jangga tayyorgarlik ko'rishda eng avvalo aloqa tizimini to'liq tiklanishi lozim. Aloqa mutaxassislar ham o'z ishlariga tezlik bilan kirishib, mohirona bajardilar. Shuningdek, qo'riqlov, ta'minot, kuzatuv kabi zaruriy vazifalar amalga oshirilgach, rejaga muvofiq shartli dushmanni yo'q qilish operatsiyalariga kirishildi. Vatan himoyachilari har qanday vazifani yuksak ishonch bilan uddalashmoqda. Bu kabi sinovlar ularning nazariy va amaliy ko'nikmalarini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Daraxt zamindan quvvat olib yashnaganidek, farovonlik ildizi ham tinchlikdan bahra olib gurkiraydi. Ana shu tinchlik, osoyishtalik barqarorligini ta'minlab borayotgan vatan farzandlarining har bir kuni mazmunli kechyapti. Qo'shinlarda o'tkazilayotgan yig'in va anjumanlar, madaniy ma'rifiy tadbirlar tafsiloti xabarlar sahifasida. Chempionatda dunyoning ko'plab mamlakatidan kuchli jamoalar ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi harbiy dzyudochilari musobaqaga yuqori darajada tayyorgarlik ko'rganligini va g'alaba yo'lida mustahkam iroda ko'rsatib, umumjamoa hisobida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. 4 oltin va 1 bronza medaliga egalik qilgan jamoamiz vakillari Toshkent xalqaro aeroportida tantanali ravishda kutib olindi. Marosimda Mudofaa vazirligi mas'ul ofitserlari, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, harbiy xizmatchilar hamda ularning yaqinlari ishtirok etdi. So'z olganlar so'nggi yillarda mamlakatimizda sportning barcha turlarini yanada rivojlantirishga katta e'tibor qaratilayotganini e'tirof etishdi. Xalqaro maydonda qo'lga kiritilgan galdagi g'alaba esa islohotlarning amaliy natijasidir. Jahon chempionatida 100 kg vazifasida bugun oltimidan qo'lga kiritib keldim. Bundan juda ham xursandman. Xalqimizga, ota-onamizga, o'qituvchilarimizga minnatdorchilik bildiraman. Qo'llab-quvvatlab, duolar sababli shuncha yutuqlarga erishib yuribmiz. Vatanimizni shonini butundan ham kuchliroq himoya qilishligimizni sezib, yaxshi natijalar qaytdik. Albatta, murosasiz bahslar juda ham ko'p bo'ldi. Ayniqsa jamoaviy bahslarda juda ham kuchli va qizg'in bahslarga guvoh bo'ldingiz o'zingiz ham. To'g'risini aytsam, bu yerda yaxshi shug'ullangan sababli, u yerda raqiblarim menga unchalik kuchli nima berish olmadi deb o'ylayman. Ham o'zimdagi tajriba, o'zimga bo'lgan ishonch menga juda ham katta yordam berdi. Albatta, har qanday yutuq zamirida katta mehnat va fidoilik yotadi. Harbiy sportchilarimiz ham o'tgan vaqt davomida Mudofaa vazirligi sport markazida puxta tayyorgarlik ko'rishdi. Malakali murabbiylar ko'magida dzyudoning o'ziga xos sir-sinoatlarini chuqur o'zlashtirishdi. Bu Fransiyada kechgan bahslar davomida ham yaqqol namoyon bo'ldi. Shohsupaning yuqori pog'onasidan joy olishni maqsad qilgan har bir ishtirokchi imkoniyatini to'liq ishga soldi va dzyudo yo'nalishida dunyo armiyalarining harbiy xizmatchilari orasida tengsiz ekanliklarini amalda isbotladi. Xususan ham yurtlarimiz yakkalik bahslarda Braziliya, Fransiya, Rossiya, Avstriya va Slovakiyalik dzyudochilarni ortda qoldirishgan bo'lsa, jamoaviy bahslarda Braziliya hamda Eron jamoalaridan ustun kelishdi. Harbiy xizmatchilarimiz Davlat Bobonov, Muzaffarbek To'raboyevlar, Diyora Keldiyorova hamda Dashodjon Baratov o'z vazn toifalarida raqiblariga hech bir imkoniyatni qoldirmay, oltin medalga sazovor bo'lishdi. Shohruxxon Baxtiyorov esa bronza medal bilan yurtimizga qaytdi. Shunday qilib, harbiylar o'rtasidagi jahon chempionatida vakillarimiz jami 5 medalga egalik qilishdi. Shunday qilib, Mudofaa vazirligi dzyudochilari jahon chempionatida umumjamoa hisobida birinchi o'rinni qo'lga kiritib, mamlakatimiz sport tarixiga yana bir muvaffaqiyatni yozib qo'yishdi. Bugun mana o'g'limiz jahon chempioni bo'lib keldi. Oilaviy kelib turibmiz, hammamiz xursandmiz. Bu bizning oilamizning yutug'i, qolaversa O'zbekistonimizning yutug'i. Trenerlariga, Mudofaa vazirligiga, prezidentimizga katta rahmat.
O'zbekiston milliy matbuot markazida O'zbekiston Respublikasining umumiy harbiy majburiyat va harbiy xizmat to'g'risidagi qonuniga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarning mazmun mohiyati va ahamiyatiga qaratilgan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda Mudofaa vazirligining mas'ul ofitserlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari qatnashdi. Matbuot anjumanida dastlab tinglovchilarga imzolangan qonunning mazmun mohiyati va ahamiyati haqida tushuntirish va qo'shimcha ma'lumotlar berib o'tildi. Qonunga asosan chaqiruvga oid 4-5 ta o'zgartirish kiritilgan. Kiritilgan o'zgartirishlar hozir yangi qonunga moslashtirildi. Ya'ni tengsizlik moddasiga o'zgartirish kiritildi. Eng asosiy o'zgartirishlardan bittasi 10-9 sinfda maktabda ta'lim muassasasida o'qiyotgan yigitlar tibbiy kamsa o'tkazilib, birlamchi harbiy hisobga qo'yiladi. Mana shu tartib bizda bahorda o'tkazilgan. Bitiruvchi yoshlarga imtihonlarga tayyorgarlik ko'rish uchun imkoniyat berish maqsadida mana shu tartiblar 100% o'tkazildi. Ya'ni aprel may oylarida emas. Shuningdek, bugungi kunda mamlakatimizda harbiy sohani zamon talablari darajasida rivojlantirish, uning moddiy texnik bazasini yanada mustahkamlash, harbiy xizmatni o'tash tizimini zamon talablari darajasiga keltirish yuzasidan izchil islohotlar olib borilayotgani ta'kidlandi. Bugungi matbuot anjumanida mana shu qonunda kiritilgan o'zgarishlar, qo'shimchalar haqida ma'lumotga ega bo'ldik. To'g'risini aytsam, bundan 8-9 yil ilgari o'zim ham mana shu muddatli harbiy xizmatga kerakli hujjatlarni, yigitlik vazifasini bajarish uchun topshirganman. Tumanga, viloyatga borganimizda sarson, sargardonlik, oddiy bitta narsani orqasidan ham 1 yillik harbiy xizmatdan qolib ketganman shaxsan o'zim. Mana bugun eshitdik, ko'rdik, o'sha 1 yillik bilan 1 oylikda farqi bir xillashtirilgani, yani to'lov masalasida ham bo'lib to'lish oldinlari unaqa emas edi. O'sha qonunni imzolangan prezidentimiz tomonidan 1 yilgacha bemalol o'sha shartnomada ko'rsatilgan summani bo'lib to'lash imkoniyatiga ega bo'ladi. Anjumanda qatnashgan ommaviy axborot vositalari vakillari, blogerlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Bir so'z bilan aytganda, tadbirda milliy armiyamizda kechayotgan o'zgarish va yangilanishlar haqida ommaviy axborot vositalariga atroflicha ma'lumot berildi. Qurolli kuchlar akademiyasida obyektlarni ishonchli qo'riqlashda zamonaviy texnik qo'riqlash vositalarining o'rni va roli mavzusida respublika miqyosidagi ilmiy seminar o'tkazildi. Professor o'qituvchilar, mustaqil tadqiqot olib borayotgan izlanuvchilar hamda kursantlar ishtirok etgan tadbirda sohani yanada rivojlantirish, muhim obyektlar xavfsizligini samarali tashkil etish, mavjud kuch vositalaridan to'g'ri va o'rinli foydalanish yuzasidan fikr-mulohazalar yuritildi. Seminar yakunida tizimda amalga oshirilishi muhim bo'lgan masalalar bo'yicha aniq vazifalar kelishib olindi. Bugungi kunda davlat chegaralarimizdan kirib kelishi mumkin bo'lgan xavf-xatarlar to'g'risida ma'lumotlar almashildik. Kelgusida xavf-xatarlarni oldini olish, bartaraf etish, unga qarshi choralar ko'rishda fikr almashildi. Termiz harbiy prokuraturasi tashabbusi bilan Surxondaryo viloyati Favqulodda vaziyatlar vazirligi boshqarmasi xodimlari va ularning oila a'zolari ishtirokida sayyor qabul bo'lib o'tdi. Unda mutasaddi tashkilotlar vakillari yurt o'g'lonlarini qiynab kelayotgan masalalar, muammo va kamchiliklarni atroflicha o'rgandi. Qabul davomida kelib tushgan murojaatlarni hal etish, ijrosini ta'minlash yuzasidan tegishli mas'ullarga vazifalar belgilab berildi. Shuningdek, Qashqadaryo viloyati Nuriston garnizonida ham kengaytirilgan sayyor qabul tashkil etildi. Unda ishtirok etgan harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolarining muammolari, masalalari mutaxassislar tomonidan o'rganilib, tegishli yechim izlandi. Shuningdek, Andijon va Namangan viloyatidagi Sharqiy harbiy okrug tasarrufidagi chaqiriluvchilarni harbiy texnika mutaxassisliklari bo'yicha tayyorlash markazida ham sayyor qabul bo'lib o'tdi. Tadbir davomida harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari hamda qurolli kuchlar xizmatchilaridan tushgan murojaatlar o'rganildi. Albatta, bu kabi muloqotlarning muntazam o'tkazib kelinayotgani yurt o'g'lonlarining turmush darajasini yanada yuksaltirishga xizmat qilmasdan qolmaydi. Hukumatimizning keksalarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga binoan mamlakatimizda 1 noyabrdan 30 noyabrga qadar keksalar turizmi oyligi etib belgilandi. Mazkur vazifalarning ijrosini ta'minlash maqsadida Markaziy harbiy okrug qo'mondonligi tashabbusi bilan Jizzax, Samarqand hamda Navoiy viloyatlarida istiqomat qiluvchi qurolli kuchlar faxriylari bilan Samarqand shahri bo'ylab sayohat tashkil etildi. Tadbir davomida faxriylar bu yerdagi obidalar, maqbara-yu madrasalar, mo'zam minoralar bilan yaqindan tanishdi. Shuningdek, Samarqand shahridagi kutubxona va muzey bo'ylab tashkil etilgan ekskursiya ham barchaga unutilmas onlarni tuhfa etdi. Tadbir davomida ijro etilgan kuy-qo'shiqlar yig'ilganlarga xush kayfiyat ulashdi. Bu kabi tadbirlar yurtimiz bo'ylab davom etmoqda.
Toshkent viloyatida joylashgan harbiy qismlarning birida uning tashkil topgan sana munosabati bilan bayram tadbiri tashkil etildi. Mudofaa vazirligi mas'ul ofitserlari, faxriylar kengashi a'zolari hamda vatan posbonlari ishtirok etgan tadbirda so'zga chiqqanlar, yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda mana shunday uzoq yillardan buyon faoliyat yuritayotgan harbiy qismlarning o'rni muhimligi hamda qurolli kuchlarimizdagi ahamiyati borasida so'z yuritdi. Sana munosabati bilan sharafli va mas'uliyatli kasbini ado etish mobaynida safdoshlariga namuna bo'lib kelayotgan, faolligi bilan ajralib turadigan bir guruh harbiy xizmatchilarga tashakkurnoma, navbatdagi harbiy unvon va esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Qurolli kuchlar markaziy ashula va raqs ansambli xonandalarining musiqali chiqishlari barchaga bayramona kayfiyat ulashdi. Sharqiy harbiy okrug Farg'ona garnizonida joylashgan harbiy qismlarning birida harbiy texnikalarni qishki mavsumga tayyorlash va texnik xizmat ko'rsatish masalalariga bag'ishlangan ko'rgazmali mashg'ulot tashkil etildi. Har qanday holatda texnikaning shayligi va sozligi muhim o'rin tutadi. O'tkazilgan mashg'ulotda ham mutaxassislar tomonidan yurt o'g'lonlariga texnika xavfsizlik qoidalari haqida yana bir bor eslatma va yo'riqnomalar berildi. Shuningdek, amaliy jarayonlar tartibi ham ko'rsatib o'tildi. Mudofaa vazirligiga qarashli harbiy qism va muassasalarda yong'in xavfsizligini ta'minlashga oid turli amaliy mashg'ulotlar tashkil etilmoqda. Xususan, Janubiy G'arbiy maxsus harbiy okrugining harbiy qismlarining birida ham yurt o'g'lonlari va ularning oila a'zolari ishtirokida ana shunday tadbir tashkil etildi. Unda mutaxassislar tomonidan yong'in xavfsizlik qoidalari, is gazdan zaharlanishning oldini olish choralari hamda dala o'quv maydonlarida yong'in o'chirish vositalaridan to'g'ri foydalanish haqida yo'nalishlar berildi va amaliy mashg'ulotlar olib borildi. Shuningdek, harbiy shaharchada istiqomat qilayotgan aholiga qishki mavsumda isitish qurilmalaridan to'g'ri foydalanish, xonadonlarni yong'indan asrash choralari borasida yana bir bor tushuntirishlar olib borildi. Yong'in xavfsizlik qoidalariga qat'iyan amal qilish bo'yicha tushuntirishlar olib borildi. Men o'ylaymanki, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari kelgusida ushbu olgan bilimlarini harbiy qismda hamda xonadonlarida qo'llaydilar. Xuddi shunday tilsiz yovdan ogoh bo'lish bo'yicha ko'rgazmali o'quv mashg'uloti Samarqand ham o'tkazildi. Shahar yong'in xavfsizligi bo'linmalari hamkorligida o'tgan tadbirda yong'in sodir bo'lganda boshlang'ich yong'inni tezda bartaraf etish choralari amaliy mashg'ulotlar orqali ko'rsatib berildi. Toshkent shahrida joylashgan Mudofaa vazirligiga qarashli harbiy qismlarning birida vatan posbonlarining oila a'zolari uchun respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi vakillari tomonidan tibbiy ko'rik tashkil etildi. Unda yig'ilganlarga onkologik kasalliklarning kelib chiqish sabablari va ularning oldini olish choralari borasida ma'lumotlar berildi. Shuningdek, ishtirokchilarning sog'lig'i bo'yicha muammolari o'rganilib, tashxislar qo'yildi va kerakli davo muolajalari belgilandi. Xuddi shunday, mavsumiy chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik Mudofaa vazirligi Markaziy harbiy klinik gospitali shifokorlari tomonidan poytaxtimizda joylashgan harbiy qismlarning birida ham tashkil etildi. Psixolog, pediatr, endokrinolog, jarroh, terapevt, okulist, lor, kardiolog kabi shifokorlar ishtirok etgan tibbiy ko'rikda harbiy xizmatchilar hamda ularning oila a'zolari sog'lig'i tekshiruvidan o'tkazildi. Mobil oftalmologik klinika, ultratovush tekshiruvi, EKG kabi zamonaviy diagnostik uskunalar hamda qon tahlillarini o'tkazish laboratoriyalaridan foydalanilgani ko'rik sifatini yanada oshirdi. Tekshiruvlar davomida ishtirokchilarning sog'lig'i yuzasidan muammo va shikoyatlari tinglanib, shu yerning o'zida tashxislar qo'yildi va davo muolajalari belgilandi. Samo lochilari xizmat qilib kelayotgan havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligi tasarrufidagi Qashqadaryo viloyati Xonobod garnizonida joylashgan harbiy qismlarning birida uning tashkil etilgan sana munosabati bilan bayram tadbiri tashkil etildi. Unda o'zining jangovar ma'naviy ma'rifiy tayyorgarligi intizomi bilan safdoshlariga namuna bo'lib kelayotgan bir guruh harbiy xizmatchilar navbatdagi unvon, diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Insonning ruhan tetik bo'lishi maqsad va rejalarni aniq belgilab olishida ko'ngilochar, go'zal, obod maskanlarga sayohati muhim o'rin tutadi. Janubiy G'arbiy maxsus harbiy okrugida o'z yigitlik burchini sidqidildan ado etib kelayotgan bir guruh muddatli harbiy xizmatchilar bilan Qarshi shahridagi Vatanparvar bog'iga sayohat uyushtirildi. Yigitlar bog' faoliyati, Ikkinchi jahon urushi yillarida qahramonlik ko'rsatgan yurtdoshlarimizning jasoratidan so'zlovchi eksponatlar bilan yaqindan tanishdi. Shu kuni harbiy xizmatchilar Abdulla Oripov ijod maktabida ham bo'lib, shoirning Vatan va tinchlikni tarannum
davom etuvchi ijod namunalari xususida ma'lumotlarga ega bo'ldi. Markaziy harbiy okrugning madaniyat va ma'rifat markazida quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining okrug bosqichi bo'lib o'tdi. Unda Katta Qo'rg'on, Samarqand hamda Jizzax garnizonidan kelgan jamoalar tanishing, bizning jamoa. Pandemiya davrida onlayn harbiy xizmat hamda harbiy qismdagi mehmon shartlari bo'yicha o'zaro bellashdi. Yakuniy natijalarga ko'ra Jizzax garnizonining temuriylar jamoasi 3-chi o'rin, Katta Qo'rg'on garnizonining turon jamoasi esa 2-chi o'rinni egalladi. 1-chi o'ringa Samarqand garnizonining Qoraqoplonlar jamoasi munosib deb topildi. G'olib va sovrindorlarga okrug qo'mondonligining faxrli yorliq hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Sheriyatga oshno harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolarining ijod namunalari jamlanib, Vatan madhi nomli she'riy kitobi ko'rinishida chop etildi. Markaziy harbiy okrugining madaniyat va ma'rifat markazida mazkur kitobning taqdimoti bo'lib o'tdi. Unda ta'kidlangandek, ijodkor ko'ngil odami, uning kechinmalari, o'y-xayollari ijod namunalarida o'z aksini topadi. Vatan tinchligi, xalq osoyishtaligini ta'minlashdek sharafli va mas'uliyatli kasb egasi bo'lgan yurt o'g'lonlari ham adabiyot sohasida faoliyat yuritib, she'riyat ixlosmandlariga o'z ijod namunalarini taqdim etishmoqda. Amalga oshirilayotgan tub islohotlar natijasida harbiy xizmatchilarni zamon talablari asosida barpo etilgan uy-joylar bilan ta'minlash borasida keng ko'lamli qurilish va kapital ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Xususan Sirdaryo viloyati Havos tumanidagi harbiy qismlardan birida qisqa fursatlarda zamon talablari asosida 3 qavatli 18 xonadondan iborat xizmat uyining qurib foydalanishga topshirilishi fikrimizning dalilidir. Xizmat uyining tantanali ochilish marosimida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari mas'ul ofitserlari, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari, viloyat hokimligi vakillari, faxriylar hamda o'quvchi yoshlar ishtirok etdilar. Tadbirda yangi xonadonlarning kalitlari tantanali tarzda o'z sohiblariga topshirildi. Mana bugun bizning oilamizga zamonaviy sharoitlarga ega bo'lgan namunavli xizmat uylari topshirildi. Albatta, bunda sharoitlar bizga vatanimiz sarhadlarini daxlsizligini ta'minlashda yuksak mas'uliyat va katta kuch bag'ishlaydi. Ta'kidlash joizki, bu kabi g'amxo'rlik va yuksak e'tibor sarhadlarimiz daxlsizligini tun-kun himoya qilib, tinchligimizni asrashdek sharafli kasbni sidqidildan bajarib kelayotgan chegarachi o'g'lonlarning kuchiga kuch, qudratiga qudrat qo'shib, yangi zafarlar sari undashi. Shuningdek, topshirilgan xonadonlarda haqiqiy vatanparvar, yangi O'zbekistonning yangi avlodlari bekamu ko'st kamol topishi shubhasiz. Qurolli kuchlarimiz saflarini irodasi mustahkam, tiniq fikrli yoshlar bilan to'ldirib borish bugunning talabi. Bunday yuksak ma'naviyat egalarini esa yoshlikdan shakllantirib borish kerak. Shu maqsadda Mudofaa vazirligi tizimida ham yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni buyuk tariximiz va bugungi armiyamiz bilan faxrlanishga o'rgatish uchun qator tadbirlar yo'lga qo'yilmoqda. Qo'mondon va yoshlar. Namangan shahridagi prezident maktabida o'tkazilgan tadbir ana shunday nomlandi. Mas'ul ofitserlar, viloyat hokimligi, mutasaddi tashkilot vakillari, faxriylar hamda maktab o'quvchilari ishtirok etgan tadbirda so'z olganlar davlatimiz tomonidan yoshlarni sifatli ta'lim olishlari, o'qib o'rganishlari, umuman jamiyatda o'z o'rinlariga ega bo'lishlari uchun alohida e'tibor qaratilayotganini ta'kidlashdi. Harbiy xizmatchilar yoshlarni qiziqtirgan savollarga javob berishdi. O'z navbatida yoshlar ham ona vatan tinchligini asrash, xalq osoyishtaligini ta'minlash, jamiyat rivoji, yurtning ertangi ravnaqiga munosib hissa qo'shishni oliy maqsad qilganini ta'kidladi. Eng asosiysi, bizning suhbatimiz juda samimiy va ochiq bo'ldi, ya'ni hech qanaqa oramizdagi to'siqsiz, bevosita o'zimizni qiziqtirgan savollarimiz, harbiylar hayoti haqidagi, ularning ishlari haqidagi, ularning muvaffaqiyatlari haqidagi savollarimizga javob berdilar va bundan biz juda o'zimizga katta taassurot oldik. Vatanimizga munosib farzand bo'lishga harakat qilishga o'z oldimizga maqsad qo'ydik. Poytaxtimizda joylashgan prezident maktabida Qurolli kuchlar akademiyasining bir guruh harbiy xizmatchilari va o'quvchi yoshlari ishtirokida rahbar va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda so'z olganlar ertamiz egalariga harbiy mutaxassis sifatida hayotiy tajribalarini so'zlab berar ekan, bugungi kunda mamlakatimizda yoshlarimizga qaratilayotgan e'tibor, ularni ta'lim va tarbiya olishlari uchun olib borilayotgan muhim hamda keng ko'lamli islohotlar tahsinga sazovorligini alohida ta'kidladi. Ochiq muloqot davomida kelajagimiz vorislari mana shu imkoniyatlardan unumli foydalangan holda vatan ravnaqi uchun kerakli kadrlar bo'lib yetishishlariga ishonch bildirildi. Biz asosan o'quvchilarimizni bilim bilan birga tarbiyaviy jihatlariga, ularni vatanparvarlik ruhida ulg'ayishiga, sadoqatli, vijdonli kadrlar bo'lishiga alohida e'tibor beramiz. Mana bugungi uchrashuv bu narsaga yana ham katta hissasini qo'shdi. O'quvchilarimizni qiziqtirgan savollarga atroflicha javob berildi. O'quvchilarimiz bizning vatanimiz himoyachilari haqida alohida chuqurroq tushunchaga ega bo'lishdi.
Markaziy harbiy okrug Samarqand garnizonida joylashgan 57 va 64 tayanch maktablarida chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani uchun yangi o'quv moddiy baza yaratildi. Tadbirda so'z olganlar tomonidan kelajagimiz vorislarining harbiy kasbga qiziqishlari yanada ortib, vatanparvar bo'lib ulg'ayishlarida xalq va armiya yakdilligi muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidlab, ular bu kabi imkoniyatlardan keng foydalanib, haqiqiy mard, jasur o'g'il-qizlar bo'lib voyaga yetishlariga tilak bildirildi. Bugungi kunda Samarqand shahar 57-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi bilan harbiy qo'mondonligi bilan hamkorlik ishlari juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Biz harbiy qo'mondonlik bilan birgalikda har xil tadbirlar o'tkazayapmiz, sport musobaqalari o'tkazamiz. Ertamiz egalarining harbiy vatanparvar, ona yurt tinchligi va xalq farovonligiga mas'uliyatli hamda sadoqatli qilib tarbiyalash maqsadida Janubiy harbiy maxsus harbiy okrugi Qarshi tumanida joylashgan 22-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida avlodlar uchrashuvi mavzusida ma'naviy-ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Ochiq eshiklar kuni doirasida poytaxtimizda joylashgan Prezident maktabi o'quvchi yoshlari Qurolli kuchlar akademiyasida bo'lib, bilim yurtining faoliyati, kursantlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Akademiyaning ishonli tarixidan so'zlovchi muzey eksponatlari o'g'il-qizlar uchun bir olam taassurotlar qoldirdi. Ta'lim muassasasining kutubxonasida kursantlar bilim malakalarini oshirish, dunyo qarashlarini yanada boyitish uchun eng zamonaviy o'quv qurollar, qo'llanmalar, o'zbek va jahon adabiyotining sara asarlari mavjud. Shu kuni o'quvchi yoshlar bu yerdagi imkoniyatlar bilan ham tanishdi. Darhaqiqat, inson qaysi sohaning vakili bo'lmasin, shu yurt, shu millat ravnaqi ertangi kuni uchun mas'uldir. Shu kabi fikr-mulohazalar yuritilgan ekskursiya davomida yoshlar harbiy akalarining nazariy bilimlarini mustahkamlashga xizmat qiladigan jangovar texnikalardan foydalanish tartiblari yuzasidan ham o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Yoshlar millatning, davlatning ertangi kunini belgilovchi asosiy kuchdir. Shu sabab ham davlatimiz tomonidan bugun ertamiz egalarini ta'lim tarbiyasiga sifatli ilm olishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Akademiya bo'ylab tashkil etilgan ekskursiya ham o'g'il-qizlarning qalbidan chuqur joy olish barobarida ularni sharafli va mas'uliyatli kasbga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshishiga xizmat qildi. Buxoro viloyatida joylashgan Janubiy g'arbiy maxsus harbiy okrugiga qarashli harbiy qismlarning birida ham ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Buxoro davlat universiteti harbiy ta'lim fakulteti kursantlari hamda viloyat umumta'lim maktab o'quvchilari qismdagi imkoniyatlar bilan tanishdi. Yoshlar harbiy xizmatchilarning mergallik mahoratlarini yanada oshirishga xizmat qiladigan o'q otish trenajyori faoliyati, undan foydalanish tartibi xususida kerakli ma'lumotlarga ega bo'ldi. Saf maydonida qurolli kuchlarimizning jangovar qudratini o'zida aks ettirgan qurol-yarog' jangovar texnikalar ko'rgazmasi yoshlar qalbida milliy armiyamizdan faxrlanish tuyg'ularini jo'sh urdirdi. Harbiy orkestr jamoasining konsert dasturi yig'ilganlarga xush kayfiyat ulashdi. Aytish mumkinki, bu kabi uchrashuvlar yoshlarda vatanparvarlik tuyg'usini oshirib, ularning ona vatanga bo'lgan mehr muhabbatini shakllanishga xizmat qiladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ko'rsatuvimizga yakun yasar ekanmiz, har galgidek bir fikrni sizga yetkazmoqchimiz. Unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Tinchligimiz barqaror bo'lsin. Xayr.